aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi videomizda an'anaviy shaxsiy pensiya hisobi to'g'risida gaplashamiz amerika qo'shma shtatlarida shaxsiy pensiya hisoblarining bir nechta turlari mavjud ular an an'anaviy ros hamda 401k bir kabi turlarga bo'linadi biz mana shularning birinchisi ya'ni an an'anaviy shaxsiy pensiya hisobi to'g'risida gaplashamiz bu turdagi pensiya hisoblari ham investitsiyalarning bir turi hisoblanadi ya'ni aqsh fuqarolari kelajakda pensiya hisobiga yetguncha o'zlarining pensiyalariga investitsiyalar qilib qo'yishadi bu qanday amalga oshirilishini hozir bilib olamiz demak aqsh fuqarolaridan xohlagan odam an'anaviy shaxsiy pensiya hisobida o'zining daromadining ma'lum bir qismini saqlashi mumkin ekan va bu o'z navbatida investitsiya hisoblanar ekan ushbu pensiya hisobiga qilinadigan investitsiyaning miqdori aniq qilib belgilab qo'yilgan demak bular ellik yoshgacha bo'lgan fuqarolar uchun besh ming dollar ellik yoshdan oshganlar uchun esa olti ming dollar qilib belgilab qo'yilgan investitsiya uchun o'rnatilgan ushbu tartiblar qonunchilikda ro'y beradigan o'zgarishlar tufayli o'zgarishi ham mumkin endi keling ushbu shaxsiy pensiya hisobiga investitsiya qilish qanchalik arzirli yoki arzimasligini bilish uchun shaxsiy pensiya hisobi borlar hamda shaxsiy pensiya hisobi bo'lmaganlarni taqqoslab chiqamiz ya'ni ikkita shaxs bor ulardan birining shaxsiy pensiya hisobi bor ikkinchisining esa shaxsiy pensiya hisobi yo'q va ularning daromadlari qanday taqsimlanadi hamda shaxsiy pensiya hisobi bor odam bir necha yillar o'tgandan so'ng ushbu investitsiyadan qanday foyda ko'radi shularni ko'rib chiqamiz aytaylik ushbu ikkala odam ham ellik yoshgacha bo'lgan yoshda demak shaxsiy pensiya hisobi bor odam an'anaviy shaxsiy pensiya hisobiga qonunchilikka ko'ra besh ming dollar investitsiya qilishga haqli demak hozir u o'zining shaxsiy pensiya hisobini ochdi va unga besh ming dollar investitsiya qilib qo'ydi albatta bu pullar uning shaxsiy daromadidan endi shaxsiy pensiya hisobi bo'lmagan odam albatta uning shaxsiy pensiya hisobi yo'q demak u hech qanday investitsiya qilmagan ya'ni nolga teng uning barcha daromadi o'zida saqlanmoqda demak an'anaviy shaxsiy pensiya hisobiga investitsiya qilganlar nafaqat kelajakda pullarini ko'paytirib ola oladilar balki ular bir qancha imtiyozlarga ham ega bo'ladilar ushbu imtiyozlarning eng birinchisi daromad solig'i bo'yicha aytaylik ushbu ikkala shaxs ham o'ttiz ikki foizli soliq to'plami asosida daromad solig'i to'laydi shunda shaxsiy pensiya hisobiga besh ming dollar pul qo'ygan odam mana shu besh ming dollardan ya'ni o'zining daromadining uning daromadi o'n ming yigirma ming o'ttiz ming bo'lishi mumkin mana shu umumiy jami daromadining besh ming dollaridan ya'ni shaxsiy pensiya hisobida saqlayotgan besh ming dollaridan soliq to'lamaydi demak bu besh ming dollar soliqqa tortilmas ekan nol deb yozib qo'yamiz ammo shaxsiy pensiya hisobida hech qanday pul saqlamayotgan ya'ni shaxsiy pensiya hisobi ochmagan odam mana shu besh ming dollardan o'zining daromadining uning ham daromadi o'n ming yigirma ming va hokazo bo'lishi mumkin lekin biz aynan hozir an'anaviy shaxsiy pensiya hisobida saqlanadigan pul to'g'risida gaplashayotganimiz uchun mana shu besh ming dollarni hisoblaymiz besh ming dollardan o'ttiz ikki foiz to'lashi kerak bo'ladi endi besh ming dollardan o'ttiz ikki foiz qancha bo'lishini hisoblash uchun albatta kalkulyatorimizga murojaat qilamiz demak besh ming dollarni ko'paytiramiz nol butun yuzdan o'ttiz ikkiga natija 1600 ming olti yuz dollar ekan demak u besh ming dollardan 1600 ming olti yuz dollar soliq to'lashiga to'g'ri kelar ekan ammo shaxsiy pensiya hisobida besh ming dollarini so dollar saqlayotgan odam esa ushbu mablag'dan hech qancha soliq to'lamas ekan tabiiyki ularning daromadi besh ming dollardan past bo'lsa ular shaxsiy pensiya hisobiga egalik qilisha olmaydi shunday qilib endi aytaylik bu ikkala shaxs ham qimmatbaho qog'ozlar ya'ni aksiyalar oldi sotdisi bilan shug'ullanmoqchi aksiyalarga investitsiya qilmoqchi deylik endi mana bu an'anaviy shaxsiy pensiya hisobida besh ming dollar pulini saqlayotgan odam aksiyalar oldi sotisini faqatgina mana shu hisobining ichida amalga oshirishi mumkin xo'sh bu nima degani bu shuni anglatadiki an'anaviy shaxsiy pensiya hisobida pul saqlayotgan odam o'zining pullarini to ellik to'qqiz yarim yoshga to'lmagunicha ola olmaydi agar u o'zining pullarini ellik to'qqiz yarim yoshdan oldin olsa unda mana shu puldan u ham jarima to'laydi ham soliq to'lashiga to'g'ri keladi demak bu odam o'zining barcha operatsiyalarini mana shu hisob raqamining ichida amalga oshirar ekan aytaylik bu ikkalasi ham a kompaniya deylik a kompaniyaning aksiyalarini xarid qilishga qaror qilishgan demak shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lgan odam besh ming dollarning barchasiga a kompaniyaning aksiyalarini xarid qildi ammo shaxsiy pensiya hisobi bo'lmagan odam esa besh ming dollarga xarid qila olmaydi chunki u besh ming dollardan bir ming olti yuz dollar soliqqa to'lab qo'ygan shunday qilib birinchi odam besh ming dollarning barchasiga a akompaniyasining aksiyalarini xarid qila oladi ikkinchi odam esa besh ming dollardan bir ming olti yuz dollar soliq to'laganligi uchun uch ming to'rt yuz dollarga aksiyalarni xarid qiladi ya'ni besh ming dollardan bir ming olti yuzni ayirsak uch ming to'rt yuz dollar qoladi tasavvur qilamiz ularning investitsiyalari juda ham omadli bo'ldi va ushbu kompaniya juda ham istiqbolli kompaniya bo'lib bu aksiyalarning qiymati o'n yildan so'ng ikki baravarga oshdi demak oradan o'n yil vaqt o'tdi o'n yildan so'ng birinchi odam a aksiyalarning sotuvidan qancha daromad ko'radi hozirgina aytganimizdek ularning qiymati ikki baravarga oshdi ya'ni besh ming dollarlik aksiyalarning qiymati endi o'n ming dollarga teng bo'ldi birinchi odam o'n ming dollar daromad ko'rdi ikkinchisi esa uch ming to'rt yuz dollarni ikkiga ko'paytirsak olti ming sakkiz yuz dollar bo'ladi olti ming sakkiz yuz dollar daromad ko'rdi endi mana bu birinchi odamning ko'rgan daromadlari uning shaxsiy pensiya hisobining ichida turibdi buning daromadlari esa o'zida shunday ekan mana shu ikkinchi odam o'zining ko'rgan daromadidan endi kapital daromadlari solig'ini to'lashi kerak bo'ladi kapital daromadlari solig'i bu investitsiyadan olingan daromaddan soliq soğluğu hisoblanadi aytaylik endi ularning ikkalasi ham ko'rgan daromadlaridan b kompaniyaning aksiyalarini xarid qilishmoqchi shunda shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lgan odam o'n ming dollarning barchasiga b kompaniyaning aksiyalarini xarid qila oladi ammo shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lmagan odam boya aytganimizdek olti ming sakkiz yuz dollardan kapital daromadi solig'ini to'lab berishi kerak endi bu odam a kompaniyasining aksiyalariga bir yildan ko'proq muddatda egalik qilib turganligi uchun u uzoq muddatli kapital daromadlari bo'yicha soliq to'lashiga to'g'ri keladi va bu qisqa muddatli kapital daromadlari solig'iga nisbatan pastroq foizda to'lashi kerakligini anglatadi soliqni esa bu odam uch ming to'rt yuz dollardan to'laydi nimaga chunki uning a kompaniyasining aksiyalarini sotib olganidan ko'rgan sof foydasi uch ming to'rt yuz dollarni tashkil etadi chunki u aksiyalarni uch ming to'rt yuz dollarga xarid qilgan edi ular uch ming to'rt yuz dollarga ko'paydi bundan ya'ni olti ming sakkiz yuz dollardan uch ming to'rt yuz dollar xarajatni ayirib tashlasak yana uch ming to'rt yuz dollar sof foyda qoladi shuning uchun ham u o'zining sof foydasidan ya'ni uch ming to'rt yuz dollardan daromad solig'i to'lashiga to'g'ri keladi demak bu uning sof foydasi foydadan aytaylik o'n besh foiz odatda uzoq muddatli kapital daromaddan o'n besh foizli soliq to'lanadi endi buni qancha bo'lishini hisoblash uchun yana kalkulyatorimizni olamiz demak uch ming to'rt yuz dollarni ko'paytiramiz nol butun yuzdan o'n beshga natija besh yuz o'n dollar ekan besh yuz o'n dollar soliq uchun to'lanadi hozir aytganimizdek bu kapital daromadlari solig'i hisoblanadi va endi u be kompaniyasining aksiyalarini xarid qilish uchun olti ming sakkiz yuz dollardan besh yuz o'n dollar soligini to'lab qolganiga xarid qila oladi buning uchun olti ming sakkiz yuz dollardan besh yuz o'n dollarni ayirsak demak buni hozir yana kalkulyator yordamida hisoblab ko'ramiz ya'ni 6800 dan ayiramiz 510 dollarni -na. natijada 6290 dollar qolar ekan demak endi an'anaviy shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lmagan odam 6290 dollarga B kompaniyasining aksiyalarini xarid qila olar ekan endi aytaylik oradan yana 10 yil vaqt o'tdi demak o'n yil vaqt o'tdi ushbu kompaniya ham juda ham istiqbolli bo'ldi va uning ham aksiyalari o'n yildan so'ng ikki baravarga qimmat bo'ldi deb tasavvur qilamiz shunda o'n ming dollarli b kompaniyaning aksiyalari o'n yildan so'ng yigirma ming dollar qiymatga ega bo'lmoqda demak yigirma ming dollar shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lmagan odam uchun esa olti ming ikki yuz to'qson dollarlik aksiyalarning qiymati o'n ikki ming besh yuz sakson dollarga teng bo'ldi demak ikkalasi ham o'n yildan so'ng ikki baravar foyda ko'rdi endi ushbu odamning qilayotgan operatsiyalarining barchasi ya'ni aksiyalarni oldi sotdisi shaxsiy pensiya hisobining ichida bo'lmayotganligi uchun u o'zining ko'rgan foydasidan yana daromad solig'i ya'ni kapital daromadi solig'ini to'lab berishi kerak bo'ladi uning o'n yil ichida ko'rgan foydasi olti ming ikki yuz to'qson dollarni tashkil etadi to'g'rimi chunki olti ming ikki yuz to'qson dollar uning xarajati qolgan olti ming ikki yuz to'qson dollar esa foydasi u mana shu olti ming 290 dollardan yana 15 foiz soliq to'lab berishi kerak bo'ladi shunda uning solig'i qancha bo'lishini hozir hisoblab ko'ramiz demak 6290 dollarni ko'paytiramiz nol butun yuzdan o'n natijada u 943 dollar 50 sent demak soliq to'lashiga to'g'ri kelar ekan to'qqiz yuz qirq uch butun o'ndan besh dollar deymiz demak bu soliq endi soliq to'langandan so'ng ushbu odamning yonida qancha pul qolishini hisoblab ko'ramiz buning uchun albatta o'n ikki ming besh yuz sakson dollardan ayirib tashlaymiz solig'imizni ya'ni to'qqiz yuz qirq uch butun o'ndan beshni natijada o'n butun o'ndan besh qolar ekan demak bu bizning yonimizda qoladigan mablag'imiz yozib qo'yamiz o'n butun o'ndan besh dollar demak soliqni to'lab bergandan so'ng bu odamning yonida mana shuncha mablag' qoldi shunday qilib mana bu birinchi odam ya'ni an'anaviy shaxsiy pensiya hisobi ochgan odam mana shu pensiya hisobiga egalik qilayotganiga ham yigirma yil bo'libdi va tasavvur qilaylik bu ikkala odam ham mana shu yigirma yil ichida ellik to'qqiz yarim yoshdan oshdi ya'ni birinchi odam endi o'zining pullarini pensiya hisobidan oladigan vaqti keldi demak u endi oltmish yoshdan oshdi 60 dan oshdi bu odam ham 60 dan oshdi uning yonida hozir 11636.5 dollari bor ya'ni o'sha o'zining eng boshidagi 5000 dollarlik investitsiyasidan u 20 yildan so'ng mana shuncha daromad ko'rdi endi an'anaviy shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lgan odamda qancha pul qolishini hisoblab ko'ramiz shunday qilib bu odam oltmishdan oshdi va pullarini qaytarib oldi pullarini hisob raqamidan oldi albatta u o'zining pullarini oltmish yoshdan oshgandan keyin olganligi uchun ham mana bu qoida asosida u o'zining pullaridan jarima to'lamaydi ammo bir nozik jihati bor u o'sha eng boshida 5000 ming dollarlik investitsiyasini 20000 dollarga ko'paytirib oldi shunday ekan u mana shu 20000 dollardan daromad solig'i to'lashiga to'g'ri keladi demak jarima to'lamas ekan lekin daromad solig'ini baribir to'lab berar ekan endi mana shu yerda bu inson uchun foydali bo'lgan bir jihat bo'lishi mumkin ya'ni uning yoshi 60 yoshdan oshganidan so'ng tabiiyki uning endi daromad ko'rishi ham pasaygan bo'lishi mumkin va natijada endi u pastroq foiz stavkasi asosida daromad solig'i to'layotgan bo'lishi mumkin ya'ni boshida uning daromadi o'ttiz ikki foizli soliq to'plamiga to'g'ri kelayotgan edi endi esa yoshi oshib kam daromad topganligi sababli uning daromad bo'yicha to'lashi kerak bo'lgan soliq to'plamlari ham pasaygan va shuning natijasida u aytaylik yigirma ming dollardan yigirma besh foizli to'plam asosida soliq to'lashiga to'g'ri keladi demak o'ttiz ikki foiz emas endi yigirma besh foiz asosida soliq to'laydi deb taxmin qilamiz albatta bu taxminimiz haqiqatga yaqin chunki aksariyat oltmish yoshdan oshgan odamlar endi kamroq daromad topuvchi fuqarolar qatoriga kiradi shunda yigirma ming dollardan yigirma besh foizli soliqni hisoblaydigan bo'lsak bu besh ming dollarga teng yigirma ming dollarning yigirma besh foizi besh ming dollar bo'ladi yigirma ming dollardan 5000 dollar soliqni ayirib tashlasak endi bu odamning yonida qoladigan mablag'i 15000 dollarni tashkil etadi 15000 dollar sof yonida qoladi demak 15000 dollar bu insonning yonida qolar ekan endi barcha operatsiyalarimiz va hisob kitoblarimiz yakunlangandan so'ng ikkala vaziyatni bir biriga taqqoslab ko'ring shaxsiy pensiya hisobida pullarini saqlagan odamda 15000 dollar shaxsiy pensiya hisobi ochmagan odamda esa o'n bir ming olti yuz o'ttiz olti butun o'ndan besh dollar mablag' bor albatta bu yerda birinchi ya'ni shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lgan odam yutib chiqqan uning mablag'i ikkinchiga nisbatan ancha ko'proq ikkinchisi esa har gal o'zining ko'rgan daromadidan soliq to'lashiga to'g'ri keldi ammo shaxsiy pensiya hisobiga ega bo'lgan odamda esa soliq to'lamaslik bo'yicha juda ham katta imtiyoz bor u soliqlarni pullarini qaytarib olganidan so'ng to'ladi xolos va mana shu jihatdan shaxsiy pensiya hisobiga egalik qilgan odam yutib chiqdi ammo shaxsiy pensiya hisobiga egalik qilishning faqat birgina salbiy jihati bor u ham bo'lsa ushbu odamlar o'zining pullarini ellik to'qqiz yarim yoshdan oldin ola olmaydi agar shunday qiladigan bo'lishsa unda jarima to'lashlariga to'g'ri kelar ekan